Assalomu alaykum, qaynog'izga ashaddiy obunachilar, diyorimizga bitta layk. Akalar, xudo xohlasa, zavodimizga kelganman. Blogerlarimiz, xudo xohlasa, reklamalarni dang'illatishdi. Aytib o'tganimizdek, kraskalarimiz порошковой kraskada bo'ladi, sepadigan kraskalari, ошибка lari birlik listdan bo'ladi, akalar. Miyalari заводской bo'ladi, motorlari заводской bo'ladi. Endi yana nima dey, listlari to'rtlik bo'ladi, uchlik bo'lmaydi. Утеплица si o'ta законный bo'ladi, доставка si mutlaqo bepul vodiy bo'ylab Toshkentgacha, akalar. Qolgan joylarga kelishilgan holda. Necha kvadrat deysizlar? 50 kvadrat, 150 kvadrat, 200, 300, 400, 500, akalar, 700, 1, 2, 3, 10 minggacha qilib beramiz, akalar. Zavodlarimizda, xudo xohlasa, БАД imiz, hop, склад imiz ko'rasizlar nariyoqlarda, xudo xohlasa, ketdi. Заготовка xonamiz, гибочный, lazer apparatlarimiz haqida ustalarimiz, bizda 60dan ortiq usta ishlaydi, общий 80 kishi ishlaydi. Ho'p, sizlarga yana to'liq ma'lumot bo'yicha narxi. Ho'p, narxiga keladigan bo'lsa, mutlaqo o'rnatishi, доставка si, stabilizator, temir cho'tkasi bepul. 150 kvadratdan boshlanadi 1150 dollardan. Реальный, boshqa gap so'z yo'q, sig'maydi. Sabab, hech kimni o'rnatib berish yo'q, o'rnatib berib bir yil garantiya beramiz. Ko'ryapsizlarmi, mani olib ketinglar deb turishibdi. Pastdan nomer, laykni bosinglar, sog' bo'lasizlar. Yana o'sha kim desalar, o'sha Asadbek yana. Akalar, черный holati, aytib o'tganingizdek, 2,5 mingtaligimiz. Blogerlar uchun ham bittalar.